Joylarda aholi xavfsizligini ta'minlash va jamoat tartibini saqlash hamda voyaga yetmaganlar o'rtasida turli jinoyat va huquqbuzarliklarning oldini olish maqsadida xavfsiz tun profilaktik nazorat tadbirlari olib borilmoqda. Samarqand viloyati hududi bo'ylab viloyat ichki ishlar boshqarmasining sohaviy xizmatlari tomonidan xavfsiz tun profilaktik tadbirlari bo'lib o'tmoqda. Jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning oldini olish, jamoat tartibini saqlash, fuqarolar xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan ushbu keng qamrovli tadbir avvalida xizmat oldi yo'riqnomalari berilib, xodimlar bir necha guruhlarga bo'lingan holda Samarqand shahrining barcha hududlarida xizmat vazifasini bajarishga kirishmoqda. Tadbirlar davomida Samarqand shahar ko'chalari bo'ylab harakatlanayotgan transport vositalari ham tekshirildi. Ushbu tadbirlar doirasida o'tkazilayotgan reydlar davomida bir qator huquqbuzarliklar va jinoyatlarning oldi olinmoqda. Jumladan, patrul post xizmati va jamoat tartibini saqlash boshqarmasi hamda boshqa sohaviy xizmat xodimlari tomonidan tunda bemaqsad yurgan yoshlar va shubhali ko'ringan har bir shaxs bilan profilaktik suhbatlar tashkil etilib, tekshirish ishlari olib borilmoqda.